Yulduz Usmonova o'zasida hammasidan birinchilardan bo'lib boshlab berishga odatlangan. Unga number 1 bo'lish har doim yarashadi. Bunga uning o'zi ham harakat qilgan. Uning o'rnini boshqalar egallashlariga yo'l qo'ymaydi. Tashkent City'da ham klip olish bo'yicha u birinchi. Assalomu alaykum, kayfiyatlaringiz? Assalom, kayfiyat zo'r. Bilamizki, Yulduz Usmonova har doim chiroyli joylarda olishni yaxshi ko'radi. Bu safar esa hali hech kimning xayoliga ham kelmagan, hali bitmagan Tashkent City tanlandi. Manzilni kim tanladi? Shu Mansurjon Agaliyev tanladi-da. Lekin men o'zim ham anchadan beri faqat chang chiqqanini ko'rardim, qurilish bo'lganini ko'rardim. Obbo derdim. Hozir ichiga kelib, chet elda yashaganda bo'lar ekan bizni ham Toshkentga yarasa. Mana haligi tushunmagan haligi og'zini ochib gapirgan odamlar bu yoqqa kelib ko'rsin-da nima bo'lyapti O'zbekistonda, Toshkentda. Mana qurilishni qarang, krasotada endi bu go'zallikni qarang. Chet elga boramiz shuni ko'rgan. O'zimizda mana. Kelinglar, mana har qadamda kofe ko'rib turibman hozir. Endi marojlar ham ko'p turib, men kofe yaxshi ko'rib, har qadamda yaxshi firmani kofelar ko'rib turibman. Zo'r. Usmonova ijodida biz har doim zalvori bor qo'shiqlarni eshitganmiz. Unga shoirlar tomonidan oddiy matn taklif qilinsa, hit bo'lishi sezilsa ham ijro etmaydi. Xullas, Tralivali kompozitsiyalar repertuarda deyarli yo'q. Lekin hozir suratga olinayotgan qo'shiqning nomi Taralla Dalla. Taralla Dalla nima u? Taralla degani tralala. Sen bana taralla dalla diyorsan. Ha, tralala dalla dalla. Bana hayatım tralala dallamaz. Sanam dalla, manam dalla, biz dalla. Lekin şuna kadar güzel yaşayalım ki, Huday hafız küylesin. Hafız dedi o. Huday hafız, hafız Allah'ın isimlerden biri. Huday hafız küylesin dedi. Gönlüm çöktü yaman, gözyaş döktüm yaman. Seni sarındım canım yaman. Bütün dünya ko'radi, ayniqsa Yulduz Usmonovaning qo'shiqlarini bilasiz. Bütün dünya ijro etadi. Nafaqat tinglaydi, yo, san'atkorlar umuman bilingki, mana shu ko'z tikib qo'yishgan, bitta ko'z baylangan. Mana anaqalarimga kuzatishadi va o'sha qo'shiqlarni yo o'sha tilda, o'zim tilda aytadi, yo o'sha qo'shiqni qarindoshini yaratishadi. Men bilaman uni. Taralla Dalla Yulduz Usmonovaning oxirgi konsertida qizin Nilufar bilan duet tarzida ijro etilgandi. Keyinchalik Shabnam Surayyo bilan ham kuylandi. Klipni esa uning o'zi yakkaxon tarzida suratga olmoqda. Pulni to'lashsa olinadi. Tojikistonga aylantirish uchun, lekin men misol dedim, men Tojikistonda mana shuni eshitishadi. O'zim aytgan versiyani. Usmonova bilan ishlash oson emas, ayniqsa rejissyorlar uchun. Hamma narsa tayyor bo'lgandan keyin xonanda suratga olish maydonchasiga chaqiriladi. Boshqatdan olamiz degan gap umuman aytilishi kerak emas. Klipga yozilgan ssenariyning ma'nosi bo'lishi kerak. Jon Ritsakdiyev hozircha uning ishonchini oqlamoqda, lekin undan avval boshqa rejissyorlarga ham taklif berilgandi. Oddiy misolda men Yodgorjonga murojaat qildik, endi otini aytmasam g'alati bo'ladi. Prokuratura degan g'alati ssenariy ko'tarib kirdi. Ashulla qatta, prokuratura qatta, ikkinchi shans bersak, yana bitta qiz bo'yida bo'lib qolgan, tashlab ketgan, yana haqiqat chuta не в ту степь пошли deydi-yu, boshqa mavzu, boshqa yoqqa ketib qoldik. Keyin to'g'ri men bir g'ijin ijirg'andim deydimi, anaqadan buni ertak bu qo'shiq. Hamma 7 yoshdan 70 yoshgacha ijro etyapti. Klipni ozgincha qisqacha ma'nosini ochib ketaman. Aynan yoshlar haqida, aynan bu yerda unaqa mavzu hamchi, chuqur mavzuimiz yo'q bizda, lekin shunaqa yoshlarni bir-biriga bo'lgan sevgisi, muhabbati, nafaqat yoshlar, umumiy qilib ko'rsatganmiz. Yosh katta, yosh kichkina, hamma umumiy sevgi, muhabbat tarixini ko'rsatganmiz. Bu yoshlarni ocha olmayman, hali sir qolganim. Tragediya yo'q bu yerda. Tushunyapsizmi? Quvonch, his-tuyg'u bor, anaqa bor. Жизнерадостность бор, да бар бор. Yulduzning obrazi Taralla Dallaga mos bo'lishi kerak. Bu borada ehtiyot bo'lgan yaxshi. Chunki tanlangan kiyimlar uning yoshiga, reytingiga, asosiysi unvoniga to'g'ri kelishi zarur. Dilnoza, menga bir turib olasizmi? Keling, Dilnoza. Artyom, qatta Artyom. Mana hali mendan so'radingiz, Artyom Drobish. Meta legendar Artyom Drobish. Ko'p san'atkorlar bilan, men Nilufar qizim o'rtog'i, birinchi shu bilan tanishib ishlashgan.
Все его любят, но он не всех любит, дедю. Шинесы бар, да, капризны. Санаткарлар да, яхши тараплар ям. Бар, яман тараплар не купрабилиган чун. Дилноза хан. Юваш, инда маски ушида, мы класса бизге тегады бу ям. Ана бара маски гетти. Инда, хазыр, умуми айткенда, бетте хазыр арамызда ёд, Дилдора Касим вана. Клип тайёр бўлганида Усмонованинг ўзи биринчи бўлиб ҳайат аъзоси вазифасини бажариб беради. Мободо камчиликлар топилса, ижодий гуруҳга қийин, чунки хатоси бор асар мухлисларга тақдим этилмайди. Бугун унинг кайфияти яхши. Демак, ҳозирча ҳаммаси яхши давом этмоқда. Саҳна бошқа, камера бошқа. Камера кечирмайди бизни. Халқ кечириш мумкин, кечирлар, мани айбдор қилиб қўйдимса, майли, шу, майли деди, кечиради. Lekin kamera kechirmaydi. Sen zo'r ketgan taqdiringda ham haligi noto'g'ri tushib qolgan joyini hamisha peshonangga olib kelishadi. Shuning uchun imkon qadar ehtiyot bo'lish kerak biz.